Sog'ligim. Bugungi yozuvimiz skrofotometrning dori vositalari sifatini va miqdorini tahlilda qo'llash. Skrofotometr nima? Skrofotometr bu moddalar tomonidan yorug'lik, odatda ultrabinafsha yoki ko'rinishidagi spektrda yutilishi o'lchash orqali ularning konsentratsiyasi yoki xossalarini aniqlovchi analitik usuldir. Skrofotometr turlari u ko'plab dori moddalarining yutilishi maksimal usullari sohasida joylashgan bo'lib, ularning miqdori tahlil keng qo'llaniladi. Ko'rinishi sohasidan skrofotometrning rangli moddalarni tahlil qo'llanishi, masalan, vitaminlarda qo'llashimiz mumkin. Dorivor tahlilida qo'llanishi A sifat tahlilida, B miqdor tahlilida. Miqdor tahlilida yutilishi darajasi asoslangan holda dori moddalarining konsentratsiyasini aniqlashda kalibrografiya tuzilishi namuna miqdorini aniqlashda yordam beradi. Afzalliklari uni tezkor va aniq ko'rsatishiga, arzonligida, keyin minimal namunani hajmida, keyin oddiy uskunalarda. Masalan, oddiy uskunalarda skrofotometrning tahlil uchun murakkab uskunalarni talab qilmaydi. Minimalda esa tahlil uchun juda kichkina miqdorda namunalarning kifoya bo'ladi. Tezkor aniqlashda esa skrofotometrning tez va aniq natijasini beradi. Arzonligida esa uskunani va reagent nisbatini arzon bo'lishi keng tarqaladi. Dorivor shakllarning sifatini nazorat qilishda tabletka, kapsula va eritmalarning tarkibidagi faol moddalarning miqdorini aniqlashda qo'llaniladi. Stabilitet tahlili dori vositalarining saqlash sharoitida nisbatan barqarorligini baholashda yordam beradi. Shu mavzudan xulosa, skrofotometrning farmatsevtika tahlili muhim o'rin egallaydi. U dori vositalarining sifatini, miqdorini, tarkibini aniqlashda tez, aniq va ishonchli usul bo'lib, farmatsevtika sanoatida keng qo'llaniladi.